Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420-724-971-539 420-602-612-713 Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidagi Hasan Husan Nurli zamini fermer xo'jaligining ish yurituvchisi Husanboy Oripovning ozod mikrofonga arz qilishicha, dadasining nomida bo'lgan fermer xo'jaligi yeri noqonuniy, soxta hujjatlar asosida tortib olingan. Husanboy Oripov bilan men Sadiriddin Ashur suhbatlashdim. Endi bizning Hasan Husan Nurli zamini fermer xo'jaligimiz Oltiariq tumanini 2015 yil nomer 1587 sonli qaror tashkil qilingan. Oltiariq tuman hokimi 2016 yil 1092 sonli qaror qabul qilib, Hasan Husan fermer xo'jaligidan Asronqul Obod fermer xo'jaligiga va Muhammad Qoliyevga fermer xo'jaligi yaratib beryapti. Arizada Oltiariq tuman yer mulk kadastri Muhammad Isoqov o'z qo'l yozmasi bilan men Oripov Odiljon shu vashi fermer xo'jaligimni qisman fermer xo'jaligini zaxiraga topshiribman deb o'zi qo'lyozmasida yozyapti bu yerda. Haligi burchak tamg'asini begona Nazir Hoji Hoshimov fermer xo'jaligini burchak tamg'alarini urib o'zini qo'lyozmasi bilan bir qo'llarini sal bunday qilib ya'ni soxta imzo bilan soxta imzo soxta pechatlar bilan shuni zaxiraga chiqarishi 1092 sonli qaror bilan shu asos qilyapti. Ya'niki sizlar o'zlaringizni go'yoki ixtiyorlaring bilan topshirdilaring tuman zaxirasiga deb. Shuni asos qilyapsizda sizlar o'zlarini topshirgan deb. Endi men Oltiariq tuman prokuraturasiga dadamni qo'lyozmasini olib, ariza qilib, mana bu pechat bizniki Hasan Husan Nurli zamini. Mana bunaqa pechat bo'ladi bizniki. Bu dadamni qo'lyozmasi emas, Orif Odiljonni. Umuman mana qo'li ham o'xshamayapti deb Oltiariq tuman prokuraturasiga ariza bilan chiqdim. Javob keldi endi. Javobni ham qarang, bir mantiqqa to'g'ri kelmaydigan javobda. Sizning fermer xo'jaligingiz 9 yanvardagi 14 sonli qaror bilan Asronqul Obodga direktori berilgan deya. Shu narsani endi bir mantiqsiz narsani bir ushlab olyapsiz-da. Bu baribir bir jinoyat bo'lgani. Shunga bu qonuniy bir narsa bir chora ko'rmayaptida. Endi Asronqul Obod fermer xo'jaligini u fermerni yo g'allasi yo paxtasi umuman to'lganman shu paytgacha. Kimdan surishtirsangdan borib surishtiravering. U fermer xo'jaligini biranta bir qishloq xo'jaligiga oid texnikasi ham yo'q, bir shaxs xususiy valetipti ham yo'q odamda u. Endi u odamni hozir paxtasini ko'rsangiz bu g'allami bu paxtami deysiz. Belvoq bo'yi o'tib chiqqan, o'lmagan bor, hamma narsa bor. Biranta a'zosi yo'q ekan, bir ikkitami a'zo bor ekan, 40 gektar paxtaga ikkita a'zosi bor ekan. Bu hozir o'tan bosib ketgan, balobatdan bosib ketgan, bir hokimiyatdan kelib qaragan yo'q. Nima bo'lyapti, nimaga bu paxtani cho'lmayasan, nimaga hali birinchi kun turibsan, qiga yo'qsan deb a'zosi ham yo'q ekan hali buni. Juda achinarli holatda hozir. Mani birinchi kutibatsa bo'lgani yo'q, o'tib shuni bosyapti. Endi bodorchilik beradi deb tekis holiga qo'yib qo'yibdi endi. Endi shartnoma asosida chigitni olib ekkan, kreditlarini olgan. Shunga ham bir sizningcha, nimaga endi aytaylik shunday plan to'ldirmagan, rejam bajarmagan, bitta texnikasi yo'q, fermer bo'lsam o'shanga o'tkazib berishdi. Nima bir hokimga qarindoshchiligi bormi uni? Tanishligi bormi? Hokimga qarindoshchiligi yo'q-u, endaligi o'tgan yil yana bir zaxiraga chiqarib qo'yganda men yerimni shunaqa qilyapti, zaxiraga chiqarib qo'yibdi noto'g'ri deb sudga berganman, sudda yutib chiqqanman. Keyin hokim yana Oltiariq tuman hokimi bir nima qasdi bor kimdan? Shu endi hokimiyatinglar aytishyapti, sen hokimni yozib qo'ygansan, baribir yer senga berilmaydi deb. Meni shunga bo'lishyapti endi, meni biz ham ketamilik. Biz ham jamoa qilolmaganmiz, shu biz yerimiz shunaqa bo'lyapti deb qanaqa ariza qilganmiz. Hujjatlarning soxtalashtirilgani haqida prokuror protest keltirmadimi qarorga? Protest keltirib bermadi-da, bir mantiqsiz narsa yozib berib. Shuni ko'rib ancha bo'g'ildim buni. Endi protest keltirib berish kerak qonunda.
qonunda endi haligi yozib qo'yganku, masalan men 9-chi yanvardagi 10-chi oyning qarorini bir batafsil tanishib chiqdim-da u qarorlar bilan men. Nima deganda, O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksining 23-chi moddasida qonunni 13-chi moddasi va 19-chi bandi yer uchastkasini ijaraga olish shartnomasi taraflarining kelishuviga binoan deyapti. Taraflar kelishmagan taqdirda sud tomonidan o'zgartirilishi yoki bekor qilishi mumkinligi belgilangan deyapti. Endi prokuratura ham protest keltirib bo'lsa bo'lardi. Men uni kelgan javobni yuristlarga, bir advokatlarga ovoz ko'rsatdim. Men bunga protest keltirish kerak, u qanaqa degan bu mantiqsiz narsani yozib jo'natdik. Bir yuqori joyga bir chiqing-chi deyapti. Viloyat prokuraturasiga ariza berdim hozir yana shu to'g'risida. Bir qani u javob qanaqa keldi? Endi bittana bundayroq mantiqsiz narsa kelsa endi bosh prokuraturaga borib tashlaymanda arizani, shunaqa javoblar berishadi menga shu narsaga deb. Deydi Oltiariq tumanidagi Hasan Husan Nurli zamini fermer xo'jaligi ish yurituvchisi Husanboy Oripov. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.